Hayotda nimadan qo'rqasiz, aka? Birinchi o'rinda o'limdan qo'rqaman. Ikkinchi o'rinda quruq tuhmatdan. Ota onam o'tib qolishidan. Birinchi o'rinda ota ona yo'qotish, ikkinchi o'rinda sog'liq. Hayotda nimadan qo'rqasiz, aka? O, bitta kuchli savol bu. Hayotda man do'stlarim yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. Eng yaqin bo'lgan o'sha ota onamni yo'qotishdan qo'rqaman. O'lib qolishdan. Hayotda ota ona yo'qotishdan. Farzandlarimga yomon ko'rinishdan qo'rqaman. Ota onam yo'qotib qo'yishdan, boshqa hech narsadan qo'rqmayman. Hech nimadan qo'rqmam. Faqat ota onam yo'qotishdan qo'rqaman, boshqa hech nimadan qo'rqmadim. Ota onasiz yashashdan. Qarzdan. Ota onani ishonchini oqlolmasligi. Ani konturda ko'tara oladiganlardan qo'rqaman. Hayotda birinchi o'rinda ota onamizni yuzini yerga qaratib qo'yishdan qo'rqamiz. Undan boshqa qo'rqadigan narsam yo'q. Eng yomon ish ota ona erkak kishi yo'qchilik holatda o'sha yo'q bo'lsa siqilib qolishi, o'sha narsa yomon, eng yomon ishi. Hayotda ota ona o'lishidan qo'rqamiz. Onam yo'qotishdan qo'rqaman. Shu. Qolgani hamma narsa topiladi-ku. Hayotda ota onamizni yo'qotib qo'yishdan qo'rqamiz. Qiyinchilikdan qo'rqiladi. Hech kimga kerak bo'lmay qolishdan.